Mavzu: Temiryo'l transportida mehnat iqtisodiyoti. 13-chi ma'ruza. Bu mavzu bilan 12-chi ma'ruzada ham tanishib chiqdik. Bu ma'ruzada mehnat unumdorligi to'g'risida gaplashamiz. Quyidagi rejalarni ko'rib chiqamiz. Mehnat unumdorligi bu bir ishchini vaqt birligi mobaynida ishlab chiqargan mahsulot miqdori yoki bir mahsulot birligini ishlab chiqarish uchun sarflangan ish vaqti bilan o'lchanadi. Mehnat unumdorligi boshqacha qilib aytadigan bo'lsak, masalan, bir kishiga 10 tonna kilometr bajarilgan ish to'g'ri kelishi mumkin yoki bir ishchiga 12 tonna kilometr ish to'g'ri kelishi mumkin. Bu holatda bize ikinci işçinin mehnat unumdorligi yuqoriroq deb baholasa bo'ladi. Ya'ni mehnat unumdorligi nima deb o'lchaladi? Bir işçiga to'g'ri keladigan bajariladigan ish miqdorini bildiryapti. Mehnat unumdorligi jamoaviy ishlab chiqarish samaradorligini tasdiqlovchi mehnat ko'rsatkichlari tizimida muhim element hisoblanadi. Mehnat unumdorligi jamoaviy bo'lishi mumkin yoki lokal yoki kichkina guruhi mehnat unumdorligi bo'lishi mumkin. Mehnat unumdorligini oshiruvchi omillar. Mehnat unumdorlik darajasini o'zgartiradigan omillar va mehnat unumdorligini oshirish zaxiralariga bo'linadi. Mehnat unumdorligi darajasini o'zgartiradigan omillarga ekstensiv, intensiv omillar kiradi. Zaxiralariga joriy zaxiralar, kelajakdagi zaxiralar kiradi. Endi ekstensiv va intensiv omillar degani, bular intensiv degani mehnat unumdorligini kichik kuchini oshirmasdan mehnat sharoitlarini yaxshilash, yangi texnologiyalarni kiritish orqali mehnat unumdorligini oshirsa, ekstensiv omillar bu ishchi kuchini oshirish yoki ish haqini oshirish hisobiga erishiladigan mehnat unumdorligini o'zgarishi hisoblanadi. Mehnat unumdorligi darajasini o'zgartiruvchi omillar regional iqtisodiy bo'lishi mumkin, iqtisodiy geografik omil bo'lishi mumkin. Bular masalan, o'sha hududda ishlab chiqarish hududida xomashyoni mavjudligi, zaruriy klimat sharoitlarining mavjudligi hisoblanadi. Ilmiy-texnik taraqqiyotni rivojlantirish omillari, demak, bu aytganimizdek intensiv omil hisoblanadi. Qancha ko'p avtomatlashtirsak, qo'l mehnatini o'rniga mashina mehnatini kiritsak, shuncha korxonani ishlab chiqarish quvvati oshadi va mehnat unumdorligi oshgan hisoblanadi. Iqtisodiy omillar bular: boshqaruvni takomillashtirish, ishlab chiqarishni takomillashtirish, to'g'ri rejalashtirish natijasida mehnat unumdorligini oshirish hisoblanadi. Tarkibiy o'zgarishlar omili bu ishlab chiqarish tarkibini o'zgarishi yoki bo'lmasam yarim fabrikatlarni ulushini o'zgarishi ham mehnat unumdorligini oshishiga olib kelishi mumkin. Ijtimoiy omillar bu inson omilini hisobga oladi. Zararli, monoton, ya'ni bir xil ishlarni ko'p bo'lishini oldini olib, insonlarni unumdorligini oshirishi mumkin. Individual mehnat unumdorligini tavsiflash uchun quyidagi ko'rsatkichlardan foydalaniladi. Demak, birinchisi mahsulot ishlab chiqarish me'yori, ikkinchisi mehnat sig'imi. Mahsulot ishlab chiqarish me'yori korxonadagi ishlab chiqarilgan mahsulot hajmini ma'lum o'sha mahsulot ishlab chiqarish ketgan vaqtga nisbat hisoblanadi. A mehnat sig'imi vaqtni ishlab chiqarilgan mahsulot hajmiga bo'lamiz. Bunda mahsulot ishlab chiqarish me'yori masalan, 1 soat ichida qanaqa hajmda mahsulot ishlab chiqarilgan bildirsa, a mehnat sig'imi bitta mahsulot ishlab chiqarish uchun necha minut yoki necha soat vaqt ketdi degan savolga javob beradi. Temiryo'l transport korxonalarining mehnat unumdorligi quyidagi ko'rsatkichlardan foydalanishi mumkin. Birinchisi natural, ya'ni mahsulotning natural ko'rsatkichlari tonna kilometr, yo'lovchi kilometr, tonna kilometr brutto,
dona metr va hokazolarda o'lchanadi. Ya'ni masalan, tonna kilometri bir yilda O'zbekiston temir yo'llari ajada tashilgan bajarilgan jami ish tonna kilometri kompaniyada ekspluatatsiya ishidan band bo'lgan ishchilar soniga bo'lsak kelib chiqadi. Mehnat ko'rsatkichi bu bir mahsulot birligi sarflanadigan me'yor soatlar, ya'ni kishi soat o'lchamida aniqlanadi. Ya'ni bir mahsulot birligini bajarishi necha kishi soat sarflandi yoki necha kishi kun o'lchamlari sarflandi. Bu ko'proq masalan vagon lokomotivlarni ta'mirlashda bir vagonni ta'mirlashda necha kishi soat sarflanadi degan me'yorlar ishlab chiqiladi temir yo'lda. Qiymatli, ya'ni mahsulotning qiymatli ko'rsatkichini belgilash uchun barcha ishlab chiqarilgan mahsulot qiymati ko'rinishi aniqlanadi va so'mda o'lchanadi. Bu masalan korxonada bir oyda masalan 100 million so'mlik mahsulot ishlab chiqarilgan bo'lsa, shuni bir oylik o'rtacha korxonadagi ishlar soniga bo'lib topishimiz mumkin. Demak, mana boyiga yetgan formulamiz temir yo'l transportida mehnat turmzorligi keltirilgan tonna kilometrlarni ishlab chiqarishda band bo'lgan, ekspluatatsiyada band bo'lgan ishchilar soniga bo'lish orqali topiladi. Bunda bir ekspluatatsiyada band bo'lgan ishchiga to'g'ri keladigan tonna kilometr hajmi kelib chiqadi. Boshqarma va xo'jaliklarda mehnat turmzorligi turlicha aniqlanishi mumkin. Masalan, mana lokomotivlardan foydalanish boshqarmasi bir kishiga to'g'ri keladigan tonna kilometr bo'yicha topiladi. Vagonlardan foydalanish boshqarmasi bir kishiga to'g'ri keladigan vagon kilometr yoki bir kishiga to'g'ri keladigan ta'mirlangan vagonlar soni bilan aniqlanadi. Demak, qolgan xo'jaliklar bo'yicha alohida materiallardan foydalangan holda tanishib chiqishingiz mumkin. Так, mehnat unumdorligi darajasiga maxsus omillar ta'sir ko'rsatadi. Bu demak, tashish hajmi va xarakteri. Tashish hajmi qancha ko'p bo'lsa, qancha ko'p jo'natuvchilar tomonidan arizalar kelib tushgan bo'lsa, bu o'z navbatida mehnat unumdorligi oshishiga olib keladi va uni xarakteri, masofasi, masalan, qancha uzoqqa tashilsa, shuncha ko'p tonna kilometr bajarilgan bo'ladi va bu ham mehnat unumdorligi ko'rsatkichini katta chiqishiga sabab bo'ladi. Texnik texnologik omillar, demak, bu yuqorida aytib o'tdik, ishlab chiqarish avtomatizatsiya, mexanizatsiyasiga bog'liq tashkiliy omillar, bu ham o'sha mehnatni me'yorlash, demak, qancha me'yor ko'p bo'lsa, ya'ni bir ishchi bajarishi lozim bo'lgan me'yor qancha katta bo'lsa, bu mehnat unumdorligini oshirishiga olib kelishi mumkin. Texnik taraqqiyot haqida ham gaplashdik. Xodimlar malakasini oshishi, ya'ni qancha xodim o'zi bajarayotgan ishini yaxshi tushunsa, shuncha ortiqcha vaqt sarflamaydi, bajargan ishida xato qilmaydi va bu xatosini to'g'irlashga ortiqcha vaqt sarflamaydi va mehnat unumdorligini oshishiga olib keladi bu ham. Mehnatni taqsimlashi bu mehnat jarayonida insonlar faoliyatini chegaralash, ya'ni masalan, mana sexlarda, vagon ta'mirlash zavodida bitta sexda bajarilgan ish o'sha sexda band bo'lgan ishchilarni spetsifikasi xos bo'ladi va shu sexda ishlaydigan ishchi boshqa sexga o'tib, boshqa ishchi qilgandan ko'ra har bir sexda alohida ishchini joylashtirib, alohida ish bergan ularni mehnat unumdorligini oshiradi. Mehnat kooperatsiyasi bu turli xo'jaliklar, turli sexlar o'rtasida o'zaro to'g'ri aloqalarni yo'lga qo'yishini taqozo qiladi. Mehnat uslubi bu ma'lum me'yorlar, operatsiyalar ketma-ketligini to'g'ri bajarish bilan tavsiflanadi. Mehnat unumdorligi ta'sir ko'rsatuvchi omillarni ham guruhlarga bo'lish mumkin. Davlat iqtisodiy siyosat omillari, strukturaviy, ya'ni tarkibiy omillar, texnik omillar, tashkiliy omillar, ijtimoiy omillar bilan ichiga nima yuqorida ko'rib chiqilgan yo'nalishlarni kiritsa bo'ladi. Temir yo'l transportida mehnat tashkil qilish xususiyatlari. Demak, bu tash jarayonining uzluksizligi, transport ishchilarining hududlar bo'yicha darhol joylashganligi, temir yo'l xodimlarini salmoqli qismini kichik guruhlarga bo'linib va yakka holatda mehnat qilishi,
transportning yetakchi kasb egalarining ko'p qismi harakatda bo'lib ishlash xarakteriga ega. Temir yo'l transporti yuqori darajada xavfli ish faoliyatini bajarish joyi bilan bog'liq hisoblanadi. Xo'p, mana temir yo'l transportida mehnat undorligi darajasiga quyidagi omillar ta'sir ko'rsatadi. Demak, tashish hajmi, tashish tuzilmasi, ishlab chiqarish jarayonini mexanizatsiyalashtirish, mehnat tashkilotini takomillashtirish, xodimlar moddiy manfaatdorligi, rejalashtirish va boshqaruvni to'g'ri tashkil etish. Korxonada mehnatni tashkil qilish quyidagi masalalarni yechadi. Iqtisodiy masalalar bu. Mehnat unumdorligi oshgandan keyin korxonada ishlab chiqarilgan mahsulot hajmi oshadi va bu o'z-o'zidan daromadni va o'z navbatida foydani oshishiga, xarajatlarni esa kamayishiga olib keladi. Ikkinchisi ruhiy fiziologik vazifalar. Demak, xodimlarni salomatligini, ishlash qobiliyatini saqlash. Demak, qancha biz yaxshi sharoitini yaxshilab bersak, qulay qilib bersak, yorug'ligi shinam bo'lsa, nafaqat mahsulot ishlab chiqarish hajmi oshadi, balki insonni sog'lig'iga ham putur yetmagan holda ishlab chiqarishni joriy qilgan bo'lamiz. Uchinchisi ijtimoiy masalalar bu. Og'ir va kam malakali ishlarni qisqartirish, tugatish, ishlab chiqarish jarohati va kasbiy kasalliklarni bartaraf etish bilan bog'liq. Ijtimoiy masalalarga mehnat miqdori va sifatini to'liq holda hisobga oladigan ish haq tizimini takomillashtirish, mehnat unumdorligini oshishi, ish sifatini yaxshilash, resurslarni tejamli sarflash kabilar ham kiradi. Bu uchala vazifa kompleks ravishda yechilishi kerak, bir-biridan ajralmagan holda. Xo'p, demak, mana nazorat savollarini tanishib chiqishimiz mumkin. Mavzuga taalluqli boshqa masalalarni lektsiya materiallaridan o'qib, alohida tanishib chiqishingiz mumkin.